Turing, manaqa. Mani olmaysanmi hech kim? Yo'q, o'zimga qarab olmayman. Salom hammaga. Hech bo'lib ishni qilmaydi, ish qilgan aytaman. Turing, videoyim. Qovun yedim degan. Bugun vaqtli 5:30da. Turing. 5:30da turdim. Uydagilarga choy tayyorlab qo'ydim. A, bitta ovqat qilaman degan. Завтрак ka bo'lishga qilib qo'ydim keyin. Chalg'itmang, to'xtang. Boshqa to'yib. Boshqacha gapiring. Salom hammaga. Hech kim ishonmasa kerak. Oxiri keyin aytishadiki, oxiri barcha aytadi, tug'dimi? Tug'dimi nima tug'di deydi. Bo'ldi, to'xtang, olib. Salom hammaga. Qalaysizlar, dugonajonlar? Bugunmi? Soat 5da turdim. Ha, bu bo'lyapti. 5da turib ketdilar. Булочка qilib булочка tayyorlabdi. Kimga? Ay, to'xtab turing. Man yemadim. Olib oling. Hovlilarga suv sepib. Hovlilarga suv sepib, supurib oldim birinchi. O'lib qolgan ekan. Keyin bo'lishgan xamirni tayyorlab qo'ydim. Xamirini tayyorlab qo'ydim. 7da tayyor bo'ladi. O'rganmaga san bunaqalarni. Uydagilarni turishiga bo'lishga tayyorlab qo'ydim. Ichiga malakoli qilib. Qani menga? Qani bo'lishga? Qani menga bo'lishga? Qani Qonim ortib ketdi bo'ldi. ko'raylik. Oy. Hech kim yegan yo'q.